Assalomu alaykum, bizni ko'rib turgan barcha-barchaga. Al-Beruniy xalqaro maktabi ta'lim-tarbiya jarayonlari psixologik ta'minoti bo'limi YouTube video hostingi orqali o'zining nafi bor gaplar turkumidagi video chiqishlarini taqdim qilishda davom etadi. Eslatib o'tamiz, ushbu video chiqishlarimizda biz asosan bolalar psixologiyasi, ta'lim-tarbiya jarayonlarining psixologik asoslari, ota-ona farzand bola munosabatlariga oid ilm fan, zamonaviy psixologiya fanida to'plangan ma'lumotlar, amaliy ahamiyatga ega bo'lgan ayrim fikr-mulohazalar bilan o'rtoqlashib boramiz. Bugungi navbatdagi mavzuyimiz bolalikdan egoizm, ya'ni xudbinlik shakllanishining oldini olish zarurati va imkoniyatlari deb nomlanadi. Egoizm deganida Fyodor Mikhailovich Dostoyevskiy oliy janoblikning qotilidir. Darhaqiqat, xudbinlik sifati egoizm sifati inson farzandi qodir bo'lgan ko'plab xayrli ishlar, olijanob ishlarni zimdan kesadigan, ularni amalga oshirishda to'g'onoq bo'ladigan o'ziga xos bir sifatdir. Bu sifat xarakter sifatlaridan biri bo'lib, uning shakllanishida albatta bolalik davri markaziy ahamiyatga, dolzarb ahamiyatga ega bo'ladi. Egoizmni biz kattalar yaxshi tushunamizki, mohiyati İnsan o'z manfaatlari, o'z ehtiyoj va qiziqishlarini boshqalar manfaat va qiziqishlari ehtiyojlardan ustun qo'yishi. Sodda qilib aytganda, o'zim bo'lay, faqat menga bo'lsin tarzida fikrlashi va shunday yashashini egoizm deb tushunamiz. Egoizmni sog'lom o'z imkoniyatlari va salohiyatini namoyon qilishga bo'lgan intilishdan farqlashimiz kerak. Ya'ni aslida har bir insonga o'zining qobiliyatini, bilganlarini, salohiyatini yuzaga chiqarish istagi, namoyon qilish istagi xos bo'ladi. Bunday sog'lom intilish bilan o'sha nosog'lom egoizm o'rtasida muayyan tafovut borki, shuni anglashimiz kerak. Nosog'lom egoizmni yaqqol ajratib turadigan bir qator belgilar shu bo'ladiki, nosog'lom egoizmga ega bo'lgan odamlar odatda boshqalarga manipulyativ ta'sir qilishi bilan, ya'ni boshqa odamlardan o'z manfaatlariga erishish yo'lida vosita sifatida foydalanishi bilan, o'z maqsadlariga injiqlik va hissiy beqarorlik orqasidan erishishga intilishi bilan, boshqa odamlarga nisbatan hurmatning kamligi, hurmatning pastligi bilan, o'zini mutloqlashtirishga, o'z qobiliyat salohiyatini mutloqlashtirishga, qandaydir oliy bir tanlangan maqomga egaligini his qilishga moyilligi bilan ajralib turadi. Mana shunday belgilarning shakllanishi bolalikdan ro'y beradiki, bunga biz kattalar, ota-onalar hushyor qarashimiz bu borada fanimiz taqdim etayotgan ayrim tavsiyalar, ayrim takliflarga o'z davrida, o'z vaqtida quloq solishimiz, quloq tutishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Albatta, egoizmning shakllanishida bolalikdan agar biz oilada, oilaviy sharoitda bolaga o'smir yoshiga, balog'at yoshiga yetganda ham hamma ishni o'rniga qilaversak, uning qobiliyati va iqtidorini oilada ko'klarga ko'tarib maqtayversak, ayni vaqtda uni muayyan ko'rsatkichlar bo'yicha boshqa tengdoshlar bilan bo'lgan munosabatlarda doim qiyoslaversak, ertami kechmi biz aytayotgan o'sha xudbinlik, egoizm sifati shakllanishiga yo'l ochib qo'ygan bo'lamiz. Umuman, egoizmning bolalikda shakllanishi haqida gap ketar ekan, kattalar oltin bir qoidani yaxshi anglab olish kerakki, bu qoidaning mohiyati boladagi egoizm, xudbinlikning zamirida albatta kattalar va ularning xulq-atvori yotadi. Shunday ekan, egoizm sifatini o'z davrida shakllanishini oldini olish, shakllanish holatida uni o'z vaqtida korreksiya qilish, tuzatish to'g'ri bo'ladi. Yuqorida aytganimizdek, egoizmni sog'lom o'z manfaati va istaklarini ro'yobga chiqarish, namoyon qilishga bo'lgan intilishi bilan ajratishimiz, farqlashimiz kerak. Hayotiy misollardan biriga murojaat qilaman. O'quvchilarimizdan biri ota-onasi tomonidan maktab dasturidan tashqari qo'shimcha o'qib o'rganish uchun taqdim etiladigan kitoblar, mustaqil o'qish bilan, kitoblar bilan tanishish bilan juda qiziqar ekan. Ammo navbatdagi ota-onasi taqdim etgan shunday maktabdan tashqari yo'nalishdagi qiziqarli bir kitob bilan tanishib chiqqach, sinfda dars davrida, dars vaqtida o'qituvchisi qo'ygan vazifa topshiriqlarini ham bir chetga surib, inkor qilib, boshqa o'quvchi bolalar ham aytayotgan fikr-mulohazalarga, demak, bepisandcha munosabatda bo'lib, shu vaqt, shu zahoti o'sha bilganlarini, o'sha kitobdan o'qib olgan qiziq ma'lumotlarini qo'yarda qo'ymas, injiqlik bilan, qaysarlik bilan aytishga jur'at etadi, aytishga izn so'raydi, boshqachasiga yo'l qo'yishga imkoniyat bermaydi.
O'quvchimiz ota-onasi bilan suhbat qilganimizda biz shunga alohida urg'u berdikki, albatta bola mustaqil o'qishga intilishi, tahsinga sazovor, kitobga bu qadar oshnoligi tahsinga sazovor, ammo navbatdagi kitob bilan tanishib chiqar ekan va so'ngra shu haqda ota-ona bilan suhbat qilar ekan, ota-ona bolaga bo'lgan munosabatida bir jihatga ozgina qo'shimcha qilib, ozgina tuzatish kirib ketishi maqsadga muvofiq. Ya'ni bu o'qib chiqqan kitobingdagi ma'lumotlar ajoyib. Yaxshi, ko'p narsalarni bilib olibsan. Lekin bundan tashqari bu mavzuda yana ko'p kitoblar bor, ko'p mualliflar borki, ularni ham yana o'rganib, bu sohada bilimlaringni yana keyingi bosqichlarda kengaytirishing mumkin tarzda. Ya'ni bu mutlaq yagona o'sha sen bilganing eng oxirgi nuqta, bilganing eng oxirgisi to'plami, bilimning jami hajmi shundan iborat bo'lish kerak degan kayfiyat bolada shunday narsani bilib oldim, shuning barchasi shundan iborat ekan degan o'ziga xos tushuncha va kayfiyat bolada shakllanmasligi uchun. Qolaversa, fanimizda bolalarda yoshlikdan, bolalikdan egoizm sifati, xudbinlik sifati shakllanishini oldini olish borasida ham amaliy qator tavsiyalar keltiriladi. Jumladan bolalarimizga bo'lgan o'sha tarbiyaviy taktikamizda, tarbiya jarayonlarida ularni masalan uy vazifalarini bajarishda, uy xo'jaligi ishlarida muayyan ishlarga safarbar qilish, yoshiga albatta imkoniyati va darajasiga kuchiga yetadigan darajada. Qolaversa, bola bilan munosabatda unga biror narsani ulashayotganimizda, biror narsa yegulikmi, ne'matmi, biror narsani ulashayotganimizda uning oxirgisi bo'ladigan bo'lsa, ushbu narsa oxirgisini mutaxassislar imkon qadar bolaga berib yubormasdan uni aynan shu oxirgisini boshqa birov bilan bo'lib berish, kim bilandir bo'lishib taqdim etishni ko'proq ma'qullaydilar. Agar bordi-yu bunday qilinmasa, o'sha berilayotgan narsaning oxirgisi ekanligini ta'kidlamasdan berish. Ayrim kuzatishlardan ma'lum bo'lishicha, bolaga biror narsa ne'mat oxirgisi ekanligi, shu oxirgisini unga berishayotganligini ta'kidlab berishimiz unda ba'zi hollarda, ba'zi bolalar misolida bu narsa kuzatilar ekan. Bolalar menga oxirgisi berilayotgan bo'lsa, demak men qandaydir alohida bir noyob, nodir sifat fe'l egasi bo'lsam kerakki, menga shu narsa taqtufa qilinyapti tarzida qabul qilishi va bu o'z-o'zidan xudbinlik, egoizm sifatida shakllanishiga ham yo'l ochishi mumkin ekan. Qolaversa, biz kattalar egoizm shakllanishining oldini olish yo'lida bolalar o'z maqsadiga, o'zining xohish istagiga injiqlik ortidan, ko'z yosh ortidan erishishigacha qo'yib bermasligimiz, ya'ni vaziyatni shungacha olib bormasligimiz maqsadga muvofiq. Psixologlar tavsiya qiladiki, bu borada mana farzandlarimizni maktabga, bog'chaga olib boramiz, olib kelamiz. Shu jarayonda ko'pchilik yaxshi biladi, amaliy tavsiyalardan biri kun bo'yi bola qanday ishlar bilan shug'ullangani, kuni qanday o'tgani haqida suhbat qilinglar. Suhbat qilganda ham suhbatni shunchaki ha yo'q deb qo'ya qoladigan savollar emas, o'z fikrini kengroq bayon qilishga da'vat qiladigan, undaydigan savollar, ochiq savollar bilan murojaat qilib suhbat qilinglar degan tavsiyani ko'pchilik biladi. Ammo bu yerda yana bitta qo'shimcha qilishimiz kerak. Bolalarimizda, farzandlarimizda egoizm, xudbinlik sifati bolalikdan shakllanishini oldini olish uchun ana o'sha suhbatlarimizda bolani bog'chadan kutganda, maktabdan kutganda kun bo'yi qilgan ishlari haqida so'rab surishtirganimizda, undan tashqari uning tengdoshlari, o'rtoqlari, guruhdoshlari ham nimalar bilan mashg'ul bo'lgani, ular qanday qilib faoliyat ko'rsatgani haqida ham so'rashimiz, ular haqida ham fikrlashga undashimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Boshqa bolalar haqida, boshqa odamlar haqida gapirganda bola farzandimiz ijobiy fikr bildirganda buni rag'batlantirishimiz maqsadga muvofiq. Ya'ni boshqa birov haqida birorta yaxshi, ijobiy baho berilib, ijobiy bir fikr bildiriladigan bo'lsa, ana shu holatni, mana shu vaziyatni biz bolamizda mustahkamlab qo'yishimiz uchun shuni qo'llab-quvvatlab, shuni rag'batlantirib qo'yishimiz to'g'ri bo'ladi. Kim bilandir biror narsani bo'lish haqida yoki bolaga biror narsani tuhfa etish haqida gap ketganda, bolaga biror narsani biror sabab bilan, tug'ilgan kun bo'lsin yo boshqa sabab bo'lsin, tuhfa qilayotganimizda, berayotganimizda mutlaqo psixologlar shu narsa faqat senda bor, bundan buyon faqat senda bor shunaqa turi, bunaqa narsani mana shunaqa turi yoki bir navi boshqa birovda yo'q, faqat senda bor endi degan gaplardan, degan mulohazalardan hushyor bo'lishimiz kerak, ehtiyot bo'lishimiz kerak. Zero bu ham yuqorida aytganimizdek bolalarimizda erta bolalikdan egoizm sifati urchishiga, rivojlanib ketishiga yo'l qo'ymaslik uchun. Qolaversa, umuman psixolog mutaxassislar
3 yaşdan başlayıp bola öz menini tanigandan, başkalardan özünü ajrata başlagandan, özüm, meniki degan sözlerini ayta başlayatgan davrdan egoizmning shakllanishiga hushyor qarashimiz, mana shu yuqorida aytgan qator tavsiyalarimiz, shu jumladan e'tiborli bo'lishimizni maslahat bergan bo'lar edik. Umuman mutaxassislar taxminan 4 yoshlardan boshlab bola bilan bo'lgan muloqotda oilada kimlar yashashi, undan tashqari oilada yana kimlar hayot kechirishi va ularning ham o'ziga xos talab, istak, ehtiyojlari borligi, bolani yaxshi ko'rish boshqalarni yomon ko'rishni anglatmasligi haqida muntazam mulohaza yuritish va bola bilan bu haqda suhbat qilish tavsiya etiladi. Umuman yuqorida aytganimizdek, bolalarni farzandlarimizni yoshlikdan olijanoblik ruhida, boshqa odamlarga g'amxo'rlik ruhida, psixologiya tilida altruizm deb aytamiz, ya'ni boshqalarga beminnat, beg'araz yordam qilish ruhida tarbiyalashimiz uchun yoshligidan, erta yoshligidan e'tiborli bo'lishimiz, egoizm masalasiga hushyor qarashimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu jarayonda kattalarga farzandlarimizni bunday tarbiyalashda, komil inson qilib voyaga yetkazishda ota-onalarga biz aytayotgan, biz keltirayotgan ayrim tavsiyalar, fikr-mulohazalar ham ozmi ko'pmi yordam bersa, biz o'z video chiqishlarimizni maqsadiga erishgan bo'lar edik. Zero egoizmning shakllanishi bolaning inson shaxs sifatida kamol topishida va boshqalar bilan bo'lajak katta hayotdagi munosabatlarida unga jiddiy to'g'onoqlik qilishi mumkin. Hatto maktabgacha yoshdagi bolalar misolida tajribalar qilinganda fanimizda bolalar shu yoshda ham, maktabgacha yoshda ham ko'p o'yinlar o'ynaydigan yo juda faol, jo'shqin, qiziq-qiziq latifa hangomalar aytadigan tengdoshlariga emas, balki g'amxo'rlik qilishga, biror xafa bo'lgan bola bo'lsa uni ko'nglini olishga moyil bo'lgan tengdoshlariga ko'proq talpinar ekan, ularni lider sifatida tan olishga moyil bo'lar ekan. Shunday ekan, bolalarimizda egoizmning shakllanishiga yoshlikdan e'tibor berishimiz, bunga o'ziga xos profilaktik chora-tadbirlar bilan munosabatda bo'lishimiz to'g'ri bo'ladi. Zero mashhur faylasuf Francis Bacon aytganidek, egoist odam o'zi uchun yemoqlik uchun tuxum qovuraman deb butun uyni yondirib yuborishdan ham tap tortmaydi. Mana shunday holatlarga yo'l qo'ymaslik nuqtai nazaridan o'ylaymizki, kattalar, ota-onalar bu mavzuga ham e'tiborli bo'ladilar. Bugungi mavzuyimiz mana shu nuqtada yakunlanadi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Navbatdagi video chiqishlarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.